shu kunlarda barcha hududlarda havo haroratining keskin sovib ketishi kuzatilmoqda tungi vaqtda minus -3 gacha, ba'zida minus -7 gacha ham tushyapti bunday vaziyatda taqdir taqozosi bilan uysiz qolgan odamlar qiynalishmoqda buning oldini olish maqsadida patrul post va yo'l patrul xizmatlari xodimlari profilaktika inspektorlari uylarning yer to'lalaridan, teplo to'lalaridana va ko'p qavatli uylar podyezlaridan boshpanasiz odamlarni izlash tadbirlarini o'tkazmoqdalar muhtojlar toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi huzuridagi muayyan yashash joyiga ega bo'lmagan shaxslarni reabilitatsiya qilish markazida tashkil etilgan mehr saxovat boshpanasiga olib borilmoqda So'nggi sutka ichida 50 dan ortiq fuqarolar mazkur markazga qabul qilindi markazimizda demak fuqarolarga issiq ovqat beriladi issiq joy bilan ta'minlanadi hamda kiyim bosh bilan ta'minlanadi ularni ijtimoiy moslashuviga yordam beriladi mehr saxovat boshpanasiga olib kelgan fuqarolar shuningdek tibbiy ko'rikdan o'tkaziladi ularga agarda tibbiy yordam kerak bo'lsa tibbiy muassasalarga joylashtiriladi shuningdek ish bilan ta'minlash choralari ko'riladi agarda pasportini yo'qotgan fuqarolar aniqlansa ularga pasportini tiklash ya'ni fuqarolik pasportini tiklash choralari ham ko'riladi mehr saxovat markazga olib kelingan fuqarolarni agarda yashash joyi yoki bo'lmasa qarindoshlar aniqlansa ularni qarindoshlariga yoki bo'lmasa yashash joyiga olib borish choralari ko'riladi yoki bo'lmasam agarda hech qanday qarindoshlar mavjud bo'lmasa uy joyi bo'lmasa ular markazda saqlanib turiladi hurmatli hamshaharlar hamda poytaxtimiz mehmonlari agarda siz poytaxtimiz hududida muayyan yashash joyiga ega bo'lmagan hamda ko'chada qolgan fuqarolarni ko'rib qolsangiz toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasining 71 281 ikki yuz raqami orqali murojaat qilishingiz mumkin va bunday fuqarolarga ichki ishlar organlari tomonidan amaliy yordam ko'rsatiladi